Hozir mana bu bazani surib oldik qo'limga, ko'rasizlar. Mana endi mana более бюджетный тоналка ni surib ko'rsataman. Hozir mana buni ko'rsatsam, конечно, endi bu 75 dollarlik тоналка zo'r yotadida deyishinglar mumkin. Kelinglar, mana man sizlarga бюджетный sini ham surib ko'rsataman, qanaqa turishini ko'rasizlar кожа da. Bu, bilasizlar, qanaqa тональный krem? Birinchidan, bu yaxshi yopadi, плотный roq тоналка, hamma кожа ga идеально tushib beradi. Effektini bittada ko'rishinglar mumkin, прям dahshat yopadi. Кстати, narxi bo'yicha, qizlarjonlar, magazinimni akkauntini отметка qilyapman, o'sha yoqqa yozinglar. Mana, реально zo'r yopadi, hech qanaqa anaqasiz sizlarga ko'rsatyapman, без фильтр. Ko'rasizlarmi, bitta ham yig'ilib qolmagan, tiniq o'tiribdi, yuzingizda asal turib beradi и любой кожа ishlatsa bo'ladi. Кстати, девочки, buni hamma rangi bor magazinimda, hamma rangi, и buni tagidan ishlatgan bazamiz ham bor magazinda, olsanglar bo'ladi.